Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdoshim. Zebinsa Ahmedova man. Ha, mana. Qo'rquv, vahima, xavotir haqida fikrlamoqchimiz. Uy. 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 Nimaga uy uyda bizemiz Ahmet Bey yozuvradilar, yozuvradilar. Yo'q. Uy. O'xshadimi? Uy. Qani uy? Qani uy? Uyo? Bu harf? Bu chi? Bu uymi? Shu uymi? Bu ham chiziq. Chizik, chiziq bu, chiziq. Mana bunaqa chiziq bu, chiziq bu. Bu harf bu. U harfi, y harfi. Bu yerda uy yo'q. Ya'ni qo'rquv ham xuddi shunaqa. Qo'rquv ham u sizni miyingizda. Miyingizda qurib olgan qo'rquv uyingiz bu. Uy yo'q, harf bu, harf. Lekin miyingizda uy qurib oldingiz. Uyda o'qidingizda uy. Miyingizda uy paydo bo'ldi. Uy, ikki etaj uy, bir etaj uy, qishloqdagi uy, shahardagi uy, bitmagan uy, bitgan uy, remontli uy. U sizni miyingizda. Bu yerda uy yo'q. Siz miyingizda qurdingiz. Qo'rquv ham yo'q. Qani, qo'rqadigan nima bo'lyapti? Zilzila bo'lgan yo'q. Suv toshqini bo'lgan yo'q. Hech qanaqa hech narsa bo'lgan yo'q. U miyingizda u vahima. Endi miyadagi vahima uy juda og'ir narsada. Bu panik ataka, bu tревожный фобический синдром, xavotir sindromi yoki xavotirlar nevrozi deyiladi. Bu og'ir. Odamlarni qiynaydigan. Boshqalarning oldida uyalib qoladigan, o'zini ham oldida, inson o'zini ham o'zini oldida uyalib qoladigan kasallik bu. Ko'p katta odam qo'rqyapti deymiş. Qo'rqaman deb aytishga uyaladi ham. Psixologga ham stressdaman deb telefon qilishadi. Sevinsa bo'lmas, stressdaman deydi. Bilaman qo'rquv borligini. Qo'rquvingiz bormi desam, ha, qo'rquvim bor. O'lib qolishdan qo'rqyapsizmi desam, yig'laverishadi. Ko'p katta odam. Ko'rdingizmi bu qanaqa og'ir kasallik? Nima qilish kerak? Mana shu miyaning ichidagi vahimali, xavotirli qo'rquv uyini, uni mana bu ichidagi mana bu pechkasidan mana bunda qo'rquv va vahimali tutunam chiqyapti, qarang. Inson shunchalik tutab ketadi, shunchalik yonib ketadi qo'rquv vahimadan. Juda ham oson emas. Qon bosimi ko'tariladi, yurak urib ketadi. Hozir o'lib qolaman deb o'ylaydi, tomog'iga bir narsa tiqiladi, qo'li oyog'i yuv bo'lib ketadi, boshi aylanadi, jimirlaydi. Ehey, qancha narsa o'ylab topadi, bilasizlarmi? Ayniqsa ko'chada yurganda ana qon bosim o'lchaydigan apparatni birga olib yurishadi. Suv olib yurishadi, tomog'im quriydi deb. Yana mashincha dori bilan yurishadi. O tilin tagiga dori tashuvradi, tashuvradi, tashuvradi. Bu odamlar mana shu miyasining ichida vahima va qo'rquv uyini chizib olgan odamlar. O'zi qilmagan, o'ziga zarar kelgan yo'q kasallikda endi. Dori ichadi, yordam bermaydi. Doktor dori yozib beradi, o'sha dorilardan uxlaydi. Nima qilish kerak? Zebinsa Ahmedova, psixoterapevt. Dunyoda nevroz kasalligini, qo'rquv, vahima, xavotir, panik atakalarni psixiatrlar, nevropatologlar bilan birga psixologlar emas, psixoterapevtlar ishlashadi. Bizga murojaat qiling. Miyangizdagi mana shu tutab ketgan
yanıp gitken korku üyünü uçurup yaramız. Bu metodun adını Emoments, Desensibilization and Reprocessing metodu deyiladi. Özbekçesi yetkenimizde kıskalı onda mı? Xotirasini uçurup yaramız, korkunu xotirlan. Bizge müracaat kılayım. Albatta, sog' yashashingizga yo'l bor. Yo'l bor.